Ben attı kiçkosu kan açtık bular diyorlar. Siz değil mi hocam? Ko'taran uni ovozi. Ben qilmagan ishlarni qilyapsan. Ikkinchisi tirik qoldi o'jalar. Hech narsa qilmadi o'zimizga. Mahmudlar qiyshayib ketibdi bor-ku. Ben attı kiçkosu kan açtık bular diyorlar. Siz değil mi hocam? Ko'taran uni ovozi. Ben qilmagan ishlarni qilyapsan. Ikkinchisi tirik qoldi o'jalar. Hech narsa qilmadi o'zimizga. Mahmudlar qiyshayib ketibdi bor-ku.